Fury VPN. Так, Fury VPN. Фурі. Videoni boshi ozgincha hype o'xshab qoldi-ya. Yo'q do'stlar, bu hech qanaqa hype emas. Bu o'yinda men Fury akamiz bilan, ya'ni Fury VPN bilan o'ynab ko'rdim. O'zlariniki Fury VPN bo'lgan bilan VPN o'ynamas ekanlar, faqatgina VPN sotadilar ekan. Bizlar ikkita match o'ynadik. Birinchi matchda 10 space o'ynadilar. No, 20 space bilan 10 space bor, bas kelolmaydi. Ko'rikkanida hype o'tgan. 2-3 ga uchib, teng bo'li men telefonim girosga ham ko'tarmaydi. Ikkinchi matchda 20 space o'ynab berdilar. Bu yog'i videoda ko'rishingiz mumkin, qo'ldan kelguncha o'ynadim. Keyin bolalar bizlar 4000 ta bo'lishimizga atiga 30 ta qolibdi. Men 4000 ta bo'lsam, obunachilarimga bunaqa aytib beraman yoki obunachilarimga bunaqa ish tashlab beraman demayman. Chunki bu narsa o'zimda yo'q. No, keyinchalik aksiyam ko'tarilib, Instagramdan reklama pul topa boshlaganimda bu narsani qilishga harakat qilaman. Hozircha esa sizlarga shunaqa qiziqarli videolar chiqarishdan boshqa qo'limdan ishlata kelmaydi. Fury okeyga keladigan bo'lsa, o'yiniga vaqti gap yo'q. Даже 20 FPS o'ynab, meni yutib qo'ydilar. Meni 20 FPS o'ynashimni bilib, даже men bilan 20 FPS ham o'ynab ko'rganlar uchun addish rahmat. Yuradasiz aka.